Assalamu alaikum. Daha sonra derslerimize devam ettiğimizde. Demek bugünkü mevzuyumuz yine bendit altı. Nige? Otken sefer bana iki tane adresim ben. Yani bir adet sen orada nulden bendit altı geçe level yani level altı geçe diyeceğim ben. Nige? Çünkü ben bir adet bendit altı da biraz koyulacağım. Ve buna kadar ki hesaplasıyken 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 böyle değil mi? Şimdi kere diyeceğim bu sen. Bu yani şu sahibi kırdı, şu sahifeyi kırdı. Yani bana şu bandit'te 6. level. Lekin bize Mehmet'te bandit 5 geçe geçkenmiz. Yani biz bandit 5'i geçtik. No bize bandit 6'ya hal otkenimiz yok. O şan doğrulak koşum kere. Daha olası o bandit level 5 geçe de basıp koyamam. Bize bandit 5 geçe geçken ekenmize. Yani kengi hatayım. Eğer esile de bosa bize find hoş type'ını file kıyandık ve hacmini 1033 byte kıludik ve bize gemen bu file çıkıdı. Lekin ben buna kı oku gendim mayri 07 deyken duydum ve nokta file 2 nimas çizikçe file 2 oku gendikken ben. Ama bunaqa uzun matn chiqib keluvdi. Bizaga bu kerak emas. Bizaga chiziqcha fayl kerak emas, nuqta fayl kerak. Ya'ni bizani bandit 6 ga o'tishimizdagi bandit 6 ga ulanishimizdagi parol aynan o'sha faylda joylashgan. Ya'ni bizani flagimizni chiziqcha fayl kerak emas, nuqta fayl kerak bo'lgan yashirin faylga joylashgan. Mana. Mana bu bizani flagimiz. Xo'sh, deme, endi bandit 6 ga o'tamiz. Bu o'tgan safarga xatoimni to'g'rilab qo'yish bo'ldi. Endi hozir bandit 6 ga o'tamiz. Bandit 6 ga o'tib, hozir kiritgan flagimizni bu yerga parolga kiritsak, mana bizda bandit 6 ga endi o'tdi. Xo'sh, demak, buni bajardik va bandit mana bu yerda deshmasam, ha, bo'ldi. Xo'sh, demak endi bu yerda nima deyapti? Parol qatadir joylashgan deyapti va mana bu qiymatlari mavjud bo'lgan qaysidir joyda joylashgan parol o'shani top deb aytadi. Ya'ni o'sha parol bizani flagimiz. Xo'sh, demak uni user bandit 7 ekan va u guruhi bandit 6 ga tegishli ekan. Bular haqida guruh useri haqida o'zimizning YouTube kanalimizda video chiqarganman. Ya'ni huquqlar haqida o'sha videodan nimaligini tushunsangiz bo'ladi. Va uni hajmi 33 baytdan iborat ekan. Demak, biz yana finddan foydalanamiz. Find qilamiz. Type'ini fayl deb beramiz. Ya'ni bizga fayl tipidagi qiymat kerak. Userini beramiz. Bandit 7 deymiz. Va guruhini bandit 6 deymiz. Keyin hajmini ham kiritishimiz kerak. Size 33 bayt. Qatta xato bo'ldi. Tak. Group user ben bedit deb yozib qo'ygan ekanman. Bandit. Keyin find qilgan bizaga mami rootdan umumiy hamma joydan bizdan shu narsani qidir deb aytamiz. Xo'sh, bizda mana xatoli permission denied kelib chiqdi. Do tepani ko'radigan bo'lsak, tepadan ko'rib chiqamiz. Demak, permission denied, denied. Yana denied. Xo'sh, bu yerda ham findlar hammasi permission denied. Permission denied va mana bu qatorda ya'ni o'qish huquqi yo'q, ya'ni huquqing yo'q deyotdan permission denied bilan. Mana bunda bunaqa xatolik chiqmadi. Mana shu faylni o'qib ko'ramiz. Clear. Xo'sh, voy, cat qilamiz. Ha, mana. Demak, bizda flag topildi. Demak, nima qoldik? Find qildik. Hamma yerdan qidir. Tipini fayl deb belgila. Bizga faqat faylni topib ber, ya'ni qanaqadir direktoriya emas.
yoki boshqa emas, faqatgina fayl bo'lsin. Fayl degani bu MP3 bo'lishi mumkin, rasm bo'lishi mumkin, video bo'lishi mumkin, farqi yo'q. Ya'ni fayl deganda ls sixchala deydigan bo'lsak, mana bu yerda mana 5 logout, 5 rc bor, mana bu yerda mana bunisi chiziqcha bo'lgan har qanaqa narsani bizga top berdiyapmiz va uni useri o'sha hamma narsalarning ichidagi useri bandit 7 bo'lsin. Va uni guruhi bandit 6 bo'lsin va uni hajmi 33 baytdan iborat bo'lsin degandik. Bizga permission denied chiqib keldi. Nimaga chiqib keldi? Chunki hozir ko'rsataman. Bu mana bu snap mana bilan ichini o'qib ko'rdi. Mana snap core 20 ni mana buni ichini o'qidi hammasini, ya'ni rootdan mashinadan boshlangan hamma narsani ichini o'qidi. Bu yoqlarni o'qiy olmaysan deb bizga permission denied chiqarib berdi. Shuning uchun bu yoqda bunaqa xatoliklar chiqdi. Lekin mamitda boya topgan joyimizda bizada varra ichini o'qidi. Demak, mana buni ichini o'qishga huquqimiz bor ekanki, bandit 7 ni password deb bizga ma'lumotni chiqarib berdi. Xo'sh, demak, exit qilamiz. Bandit 7 ga o'tamiz. Xo'sh, buni parolni kiritamiz. Ekranni tozalaymiz. Demak, bandit 7, bandit 8 ga o'tamiz. Xo'sh, demak, bu yerda nima deyapti? Parol. Keyingi level uchun parol data degan faylda joylashgan next to the world millionsdan keyingi so'zda mana shu fayl ichida millions degan so'z bor ekan, o'shandan keyin joylashgan deb bizga topdi, demak. Ls qilib ko'ramiz. Data degan text faylimiz bor ekan, buni o'qib ko'ramiz ichini. Oho. Ha, menimcha mana bularning bittasi bizga flag, mana bularning birortasi va keyingi deganda mana bu yon ichida mana bular orasida millions degan so'z bor. O'shandan keyingisi, masalan, mana bu flag. Xo'sh, unda biz nima qilamiz? Linux darslarimizda ko'rganimizdek, grepdan foydalangan holatda bizga aynan shu millions degan so'zni chiqarib ber deb aytamiz. Grep millions. Va mana bizga millions deb top berdi va undan keyin uni qiymati aynan o'sha qatordagi qiymat mana bu flag ekan. Exit qilamiz. Va bandit 8 ga o'tamiz. Kirdik. Xo'sh, buni ichidan va bunda ham data text fayl bor ekan. Ket qilib datani o'qib ko'ramiz. Oho. Bu yerda bizda menimcha buni topish hozir ko'z bilan qarab topa olmaydi. Keyingi anaqaga o'tib ko'ramiz. Xo'sh, hozir 8 da bo'lsak, bu yerda adashib ketdim. 8 da 9 qilamiz. Bandit 9 ga kiramiz. Bandit 9 menimcha mana bu bo'lishi kerak. Ha, shu ekan. Xo'sh, nima deyapti? Parol, keyingi bosqich uchun parol data text faylda joylashgan one of the few human bir qancha human readable stringlar several character. Yo, menimcha yo, biz 10 ga o'tib ketib qolamiz. Chunki hozir bizda mana bunaqa chizuv ko'rmadimmi? Ha, men bu yoqni bosganimga bo'lsa kerak. Ha, bu level 10, mana level 9. Xo'sh, demak, parol deyapti, fayl data textida joylashgan va faqatgina text occur only once. Xo'sh, command you may solve this. Grepdan foydalanish ham bo'ladi. Ya'ni mana bu komandalar senga foyda berishi mumkin deyapti. Sort qilamiz. Sort kerak bo'ladi. Unix strings base 64. Base 64 menimcha bu yerda kerak emas. Cat text bu yerda base 64 men ko'rmayapman. Xo'sh, sort qilib ko'ramiz. Cat yoz. Cat emas, sort. Ya'ni sortlab ko'ramiz. Data text-ku. Tag demak, bizda sort, ya'ni bu
bir xil anaqalarni, ya'ni sortlab beradi ketma-ketligi bilan. Hozir men ko'ryapmiz, bir qancha mana fayllar bor. Mana ya'ni kichkina, mana kichkina harfdan boshlandi, U dan keyin kattasini, keyin V ni, keyin katta V. Bom katta V. Katta V yo'q ekan, mana V, W bor, W dan keyin X. Xullas, mana shunaqa alfbo tartibida bizga joylab beradi. Shuning uchun bu yoqda bir qancha anaqalar nima deydi? Bir xil so'zlar chiqib kelyapti. Xo'sh, demak, bizga unik ham kerak bo'lar ekan. Unik bu nima kerak? Unik what is unique ko'rsatsam, what is unique? Report yoki omit reported lines yo'q, men qilamiz. Bundan tushunishimiz qiyinroq bo'ladi. Ya'ni bu bizga yagona anaqani topib beradi. Mana bitta count bor. Necha marta takrorlangani, C orqali biza C argument orqali necha marta takrorlanganini ko'rishimiz mumkin. Q bilan chiqib ketamiz. Xo'p, demak. Sort data unique chiziqcha C qiladigan bo'lsak, bizda ama bir xil so'zdan 10 marta qaytarilgan ekan. Bu ham 10 marta, bu ham 10 marta. Mana bitta bittasi bir marta qaytarilgan ekan. Demak, mana ko'rib turibmiz. Menimcha shu bo'lsa kerak. Xo'p, chiqamiz. Bandit 9 ga o'tamiz. 9 va mana biz bandit 9 ga o'tdik. Xo'sh, demak bir ikki ishlar chiqib qoldi. Demak, darsimizni davom ettiramiz. Tak, bandit 9 damza 10 ga o'tishimiz kerak. Xo'sh, 10 ga o'tishimiz uchun parol bizda mana bunaqa, ya'ni barobar bilan ajratilgan character, ya'ni barobar belgisi bilan ajratilgan qatorda ekan va inson o'qiy oladigan human readable ekan va data text'ini ichida ekan. Xo'sh, bu yerda nima bor o'zi? Data text'i bor ekan. Data text'ini o'qib ko'ramiz. Ha, tushunarli. Manimcha buni o'qib bo'lmaydi. Xo'p, buni nima qilamiz? Buni string bilan strings bu fayllarni ichidagi stringlarni chiqarib beradi. Adashmasam string bilan qilsa bo'ladi. Data text'ini osib ko'ramiz. Ha, mana. Tak. Demak, bizda xo'sh, bu nima qildi? Agar ket qilib, hozir yana boshqatdan data text'ini o'qiydigan bo'lsak, bizda mana bunaqa tushunib bo'lmaydigan narsalar bor. Qorasalar belgilar, har xil balobatlar va bunaqalar. Bizga aynan stringlarini chiqarib berdi, strings. Va uni ichidan biza mana bunaqa chizig'i bor. Demak, mana bu yerda aytilganidek, menimcha shu bo'lsa kerak, boshqa bu yoqda yo'q. Mana bular ham bor ekan, lekin bular password is no, bular avvalgi flaglarimizga o'xshamagani uchun mana mana shu deb o'ylamayman va o'ylashim bo'lishi mumkin. Bizda shunaqa holat, bu mana qisqagina qatorlarda joylashgan, bizga CTF da berilishi mumkin 1 millionta qatordan tashkil topgan fayl. Ya'ni ularni ichida mana bunaqa qilib qarab chiqib bo'lmaydi, tabiiy holat bu. Shuning uchun nima qilamiz? Buning uchun biz stringlardan foydalangan holatda data text'ini o'qiymiz va grep bilan barobarni chiqarib ber deymiz. Demak, bizda barobar mana aynan mana shu barobarlar qatnashgan hamma qatorlarini, string mavjud bo'lgan hamma qatorni bizga chiqarib berdi va buni ichida mana bu bizani flagimiz bo'ldi. Xo'sh, exit qilamiz. Bandit 10 ga o'tamiz. Demak, bandit 10 imizani paroli mana shu. Xo'sh, mana kirdik. Demak, bu yerda nima bor? Bu yerda ham data text bor. Data ket data text. Base 64 ekan. Demak, base 64 bu bandit 10-chi anaqamiz. Bandit 10. 11 ga o'tishim level 11-chi levelda paroli bo'ladi bu. Xo'p. Demak, buni qanaqa xo'p ochishimiz kerak. Bu base 64 bo'ladigan bo'lsa, bizda bu yerda base 64 dan foydalansak bo'ladi degan. Bu 10 bo'lsa bizga 11 kerak endi. Chunki biz 11 ga o'tyapmiz. Xo'p, mana bu yerda o'zi aytib turibdi. Base 64 da encode qilingan ma'lumot.
164 bu gibi məlumatını ogan data txt faylədə bardaqdır. Demək, bunun üçün nə qılamız? Base 64 deyimiz. Bizdə de base 64 dəsturu əvvəldən ornatılgən bolədi. Onu bizə decode qəgin deyimiz. Yəni decode, encode-nə biz üçün decode qəb bərədi. Və nə qılamız? Data txt-ni decode qılışqə etəmiz. Xoq, demək, mənə bizə de parol mənə bu deyib etəddi. Xoq, mənimcə bugünkü yetədi. Daha xalası keyingi dərsdə görüşkünçə xeyir.